Farzandlarimiz katta bo'lib qoldi, o'g'illi kuyov, qizli kuyov deb bo'lsin. Endi biz nikoh qilyapmiz, bu haliyam sunnat to'y qilyapti. Yana o'g'illi bo'ldi. Yaralangan qush hamon uchmoqda. Cho'qib turadi shekilli. O'zi yaxshi yarador bo'lmaganda, hali ham uchyapti. Cho'qyapti. Rahmat. O'zbekni xalqiga to'y tomosha qilish nasib qilsin. Iloyim, bor edik biz ham yaxshi kunlar. Mana shunaqa bir ular sirdosh emas, kursdosh emas, kundosh ikkalasi. Shuncha paytdan beri qisib yurardim, bu safar qisildim.